Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz 15-iyun. Syomkamizni yana Namangan shahri 5-chi mikroyonda joylashgan Shamba bozoridan olib boryapmiz. O'z nomi bilan ushbu bozor har haftaning shanba kuni bo'lib o'tadi. 5-chi mikroyonda joylashgan Yashil dehqon bozorining ichida. Hurmatli kuzatuvchilar, bilmaganlar uchun adres 5-chi mikroyon Nabahor stadionining atrofida Yoshlar bog'ining ro'parasida joylashgan. Kela olasizlar. Har shanba kuni bo'lib o'tadi. Soat abitakin 3 largacha bo'ladi taxminan. Xo'p, sizlarga hozir shu yerdan qo'ldan kelgancha buyumlar, instrumentlar tanishtirib o'tamiz. Xohlasa ruxsat berilganlarni nima kerak bo'lsa telefon nomerlariga kanalimiz nomidan murojaat qilib sotib olishingiz mumkin. Xo'p, diqqat bilan kuzatib turasizlar, videoga esa mehnatimiz uchun bittadan like bosib qo'yasizlar. Kanalimiz mehmonlari obuna qo'yish esdan chiqmasin. Shunaqa kerakli foydali videolarni chiqazib turamiz. Vaqtingizga qarab videolarimizni ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Bo'lmasam boshladik. Diqqat bilan kuzatib turasizlar. Sizlarga bir vaqtdan ruxsat berilganlarni tanishtirib o'tib bora olamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, boshladik bo'lmasam video obzorimizni. Drabilka bor ekan, stanoklar bor ekan, shundan boshlab o'raylik. Xudo xolasa ichidan kerakli nimamiz bo'lsa, instrumentimiz bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar, telefon nomerlarini olib beramiz. Amaka, charchamayapsizmi? Salomatligingiz yaxshimi? Suvarka apparati mana orqadagilar. Mana ular nima vazifa bajaradi? Taxta tiladiganmi? Nech pul endi bular narxi? Manumi? Qancha deysiz? 5,5 million so'm. Ishlashlari yaxshi ekanmi? Ishlashlari yaxshi deyaptilar, 5,5 million so'm ekan. Stanogimiz. Taxta tilgan deyaptilar. Taxtalarni endi ajratganda razmerga qo'yib, yaxshi. Nomi bormi buni? Yo'q, birorta nomi bormi? Yaxshi. Bular nech bildingiz? Bu 5,5 million so'm ekan, mana ular 1,5 million so'mdan ekan. Taxtani shu tilladiganimi. Mana suvarka apparatingiz nech pul? 750 ming. Mana charximiz. Nima? 500 ming. 500 ming arramiz. Bular nech pullar? 1 million so'mdan ekan suvarka apparatlarimiz. Mana tunka qaychish kelgan amaki? Ha, gul qaychimi bu? Nech pul? 150 ming? 150 ming so'm ekan u. Nima qiladigan gullarni kesgani? Mana u nima amaki? Ha, val, stanogi val ekan. Nech pul bu? 500 ming? 500 ming so'm ekan, akalar. Balgarkamizmi? Nech pul narxi? 800 ming. Ishlayaptimi, yaxshimi? 800 ming so'm ekan, rossiyskiy balgarka, katta stan ekan. Mana tishlari nech pul? 50 ming so'mdan, 50 ming so'mdan ekan stanokka tishlar. Mana nima? Nima bu? Kontakt qilib beradimi bu? Nech pul endi bu? Donaga 15 ming so'mmi? Donaga 15 ming so'mdan ekan. Nima bu? Bilganlar kommentariyaga yozib qo'yasizlar. 105 plus 105 gradus. 15 mingdan ekan mana. Nomeringiz nechchi edi? Alaykum assalom. Asimsiz, kimsiz? Yo, yo, narginis. Akaus. Hozir ham birimiz. Nomeringiz nechchi? 90lik. 789 08 62. Drabilkalar nech pul edi? 1 million 800 mingdan drabilkalarimiz. Ko'rsating, ko'rsating to'g'ri. Drabilkalarimiz 1 million 800 mingdan ekan. Yaxshi, ushbu nomerlarga murojaat qila olasizlar, hurmatli obunachilar. Hamma ish qila oladi, universal, yaxshi. Bo'ldi. Yaxshi, zo'r. Zo'r. Murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga.
Xo'p, davom etamiz, hurmatli obunachilar. Televizorlar ham narxini bilib o'tkitsa, aka, assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Salomatli yaxshimi? Nechisi mana u? 50 razmer. 50 razmerdagisi. Nomi nima buni? Artemi? Ishlagan o'zimiz. Ozmoz ishlagan rabochi. Smart. Smart. Android Galaxy. 2 million so'm. Galaxy'mi bu? 2 ta pult bo'ladimi shunda? 2 ta pult. Yaxshi. Nech pul narxi? 2 million. 2.5 million so'm. Ishlashlar yaxshi. Bunda endi hozir bor, doim bo'lib bo'lmasligi mumkin. Aha, tushunarli. Har xil bo'ltirar. Tushunarli. Yaxshi. Keyingisi? Bu Vesta. Bu oddiy. Vesta oddiysidan. Smart emas. Yo'q. Og'ir sotish 1 million 400 000. 1 million 400 000 so'm. Nechchi dingiz razmeri? 43 lik ekan. Yaxshi. Uzoq bilan bo'ldi. 3 oy ishlagan. 3 oy ishlagan. Keyingisi Vesta, bu ham. Bu ham o'zimiz ishlagan. Aha. 32 dyumli 800 000 so'm. 32 lik ekan, ozmoz ishlagan. 800 000 so'm dedingizmi? 800 000 so'm. Bez ramkalik. Yaxshi. Mana shu endi ramkalik bor, arte. Bu yoq ishlagan ozmoz 750 ming so'm. 750 ming so'm ramkalik ekan, ozmoz ishlagan. 700? 750 ming. 750 ming so'm arte. 32 ming endi bu yoq? 32 lik. Yaxshi. Yangilari bor? Monex bor. Aha, 32 lik. Ha, 32 lik. Ikkita pult, Galaxy, Bluetooth hamma narsasi bor. 1.350 ming so'm. 1 million 350 ming so'm. Qo'lga tegishi. Qo'lga tegishi. Mana ham 1 million 300 ming so'm. Smart. Smart. Android. Nomi Smart. Ha, nomi Smart. Yaxshi. Mana Xitoylar bor. Xitoy smartlar. Ha, mana Wi-Fi smart bor. Aha. 1 million 250 ming so'm. 1 million 250 ming 32 talik. Android bor, 1 million 400 ming so'm. Ikkita pult, Bluetooth, Galaxy bor. 1 million 400 400 ming so'm. Mana ular 1 million 350. 1 million 350 ming. Bu ham smartmi? Bu bilishlar hammasi. Aha, yaxshi. 43 lik. 43 lik. Bunimiz yangi smart. 43 chiqadi. Aha. Aha. Bu 2 million 100 ming so'm. 2 million 100 ming so'm yangi. Mana shu ikkita pul galasi va bulutchli. 2 million 200 ming so'm yangi. 2 million 200 ming so'm yangi ekan bu ham. 43 talik bu ham aka. 43 talik ekan. Yaxshi. Demak, mana televizorlar narxini bildik. Kecha kech qoldi, kechroq keldi ishlari bitirib, hurmatli obunachilar. Bozor juda qiziyapti ertaga bayramligini hisobiga, aka. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'sha. Bo'ldi, aka. Salomat bo'ling, aka. Yaxshilik ko'rishaylik hayitlar bilan. Nomeringiz nechchi edi? 91 lik 247 83 85 raqamlariga Akuz kanal nomidan murojaat qila olasizlar. Akalarimiz doimiy ishlashadi. Bir kun bor, bir kun yo'q emas. Har bozor shu yerda shanba kuni chiqishadi. Aka, salomat bo'ling. Do'stim, salomat bo'linglar. Bayram yaxshi bo'linglar. Xo'p, davom etamiz. Kiyim kechaklari ham bilib o'tib ketaylikmi degan nima bor? Vaqtimiz cho'zilib ketmasa. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Nima bular, aka? Bel og'rig'i yo'g'irdi, dori darmonlar, aka. Haqiqiymi bular? Bular hammasi giyohdan tayyorlangan. Giyohdan tayyorlangan-a? Kavrak deydi, kratin Rossiyadan keladi. Sertifikat bor. Bor. Bular rastorapshalar, jigar yog' bosganlarga. Aha. O't xodimlashi kapsula bo'ladi. Qaynatib ichiladimi? Yo'q, buni ichiladi. Dorini o'zi? Ha, kapsula bo'ladi, aka. Aha. Mallarimiz antigelment. Antigelment. 6 yoshdan boshlab beriladi. Mendakslarimiz keldi, aka. Arabistonning mazlari keldi. Aha. Juda chempion bo'pti hozir kunda. Zo'r. Oyoqda kinokelarimiz keldi. Kinokelarimiz qaysi biri ishonchli? Mana shu juda mo'da bo'ldi. Ishonchli bo'pti hozir kunda. Varikozni nima qiladimi shular? Varikozga ta'sir qilmaydi. Ha, shamollashmi? Shamollash to'xtadi. Oyoqdagini vanna qilinadi, keyin ishlatiladi. Vannadan keyin qo'yish kerak. Oyoq vannadan keyin qo'yish kerak. Narxi nechi pul buni? 10 ming 25 ming so'mdan ekan. Kinoki, juda reklama bo'ladi. Mallar nima, aka, mana u? Bular jenshin bo'ladi. Ha, ampulasi. Jenshin. Juda zo'r narsa, aka. Har bozor chiqyapsizmi, aka? Maldir, maldirlarga nima bor o'g'ri? Nima bu? Bu arasep deydi, bu mashina. Stomatit degan kasallarga beramiz. Juda bir ajoyib bo'lib turibdi. Yaxshi. Mallarimiz g'oz yo'q ekan. G'oz yo'q, kuyganlarga bular. Kuyganlarga. Doq qoldirmaydi shunda sirazi sutda borsa. Nech pul bu? 15 ming so'm. 15 ming. Ayig'iki ham bormi? Ayig'i bizda yo'q. Ayiq, g'oz va shunikini sutda ishatdi. Men ham kuyganda qidirganman-da buni. Yaxshi, jenshin ekan mana unimiz ham. Ha? Jenshinmi? Shunday, ha. Aka, telefon nomer, sertifikat bor-a? Muammo bo'lmaydi-a? 5. 93 lik. 677. 3355. Onlayn savdo bormi? Bor, bor, aka. Dastavka u bo'lar, a? Telegram bor. Telegram bor. Yaxshi, ushbu nomerlarga tabiiy nimalarimiz kerak bo'lsa murojaat qila olar ekansizlar, xudo xolasi.
sertifikatimiz bor ishonchli deyishyapti. Aka, bozoringiz bo'lsin, ishingizga omad, xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. O, kiyim kechaklar bu yog'i. Ketib kelaman. Mana shu yer bitta bilan o'tib ketaylikmi? Akalar, hormanglar, assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Ishlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Bo'layaptimi? Salomatlik yaxshimi? 35 ming nima? Futbolkalarmi? Futbolkalar. Mana akamiz kiyayotganlarchi, mollar. 55 ming. 55 ming so'mdan qayiqa aka bular. Material Xitoy ishlab chiqarish o'zimiz Namangan. O'zimizda ishlab chiqarilar ekan, materialimiz Xitoy ekan. Xitoy mahsulot. O'zimiz chevarlar tikishgan. Bu havoni zo'r aylantiradimi? Muzlanadi. Muzlanadi deyaptilar. Rangi ham chiroyli ekan. Bularni hech bilak emanlar. Oka, ustanlar 55 mingdan tanlab olish. Tanlab olish 55 ming. Yengi uzun, yengi kalta farqi yo'q. Bu yoqda futbolkalarimiz 35 ming so'mdan ekan do'stlar. Shalvarlar 55 ming. Shalvarlar 55 ming so'm deyilyapti. Aka, nomer qoldirardik-a? Nechchi edi nomer? 88-lik. 88-lik. 537. 33-33. Hurmatli obunachilar, akalarimiz har shanba kuni chiqishadi. Mana shu eshikning ro'parasida turishadi. Ozgina siljib qolishlari mumkin, lekin. Pachkadan bu. Aha, bo'ldi aka. Kishilarga omad, salomat bo'linglar. Kalonkalar nech puldan-da aka? Siz qarayapsizmi? Pionermi bular? Xitoy. Vietnam, Xitoy. Original mallar, original. Bular original. Import. Import. Xitoy. Bu Xitoy. Vietnam original deyiladimi aka? Vietnam original deydim. Aha, tushunarli. Narxi nech pul chiqadi aka bular? Bular 300 ming so'm. 300 ming jupiga. Ishlagan rabochi bular? Rabochi. Yaxshi. 250 ming Xitoy aka. Importchi. 300 ming import endi qayerga bu? Chetki xullasa, ha, zorot. Mana chi mana? Bu Xitoy. Xitoy. Pionermi bu? Pioner 250 ming so'm. Magnitofonlarchi? Vietnam originallari 600 ming so'm, eski bizga. 600 ming so'm originali. Yaxshi. Macho originallari 600 ming so'm. 600 ming original. Mhm. Bular chi, mallar ham original? Damazniki. Damaz. 300 ming so'm. 300 ming so'm. Mhm. Mana ular ham Damazniki. 250 ming so'm. Aha. Mana buni original Macho. Aha. 600 ming so'm. 600 ming so'm. Mana 150 ming so'm. 150 ming so'm. Nova. Nomeringiz aka, har bozor chiqayapsizmi o'zi yo birinchisimi? Yo, har bozor. Har bozor. Mana yerdami, qayerda edi? Sizlar turadimi deylar? Ha, mashin turadi. Yaxshi. Ayting nomeri? 93. 93lik. 499 099 80 05 05 raqamlariga hurmatli obunachilar, mashinaga qo'yish uchun mana original Xitoyniki shunaqa ishlagan kalonkalar kerak bo'lsa, Pioner kalonkalar murojaat qila olasizlar, mening telefonlarim ham bor ekan. Aka, ishingizga omad. Yaxshilikni ko'rishaylik. Xo'p, kech keldik, lekin shunda ham odam yetarli bozorda. Ona jonim bor. Ketdi. Uy ro'zg'ori uchun kerakli asbob-uskunalar. Xo'p, hurmatli aka-ukalar, instrument narxlarini ham bilib beramiz. Yangi instrumentlar ekan, asosan Texa nimasiga firmasiga qarashli instrumentlar. Narxini egalaridan so'rab bilib beramiz. Ma'qul bo'lsa narxlari, telefon nomerlari ham bo'ladi. Xohlasangiz telefonlarga murojaatlashib ko'rishib sotib olishingiz mumkin, yoki bo'lmasa shanba kuni kelsanglar bozorga, har shanba bozor chiqishar ekan. Mavsumiy mana o't gazon uradigan apparatlarimiz ham turidan ketdi mana. Xudo xolasa, narx ma'qul bo'lsa bemalol sotib olishingiz mumkin. Nasoslarimiz ham bor ekan, suv nasoslar. Aka, keling endi narxini aytamizda. Ajina ketaylik mana o'toradiganlaringiz. Yoningizga o'taman. 540 ming so'm. 540 mingmi bu? Nechchili endi bu? Apkatkasi qanaqa buni? Apkatkasini klientimiz o'zlari chiqarib oladi. Chiqarib yuboradilar. Litr benzin bular. Rasxod qancha? Rasxodi vobshe ekonomichni, bitta bakkaga 460 gram benzin sig'adi, 3,5 soat ishladi. Yo'q, yarim litr bilan 3,5 soat ishlab ketadi. Endi yarim litr deyveraylik, grubiy-a. Yarim litr benzin bilan 3,5 soat ishlayverar ekan, xudo xolasa.
MG2400 degan ekan, magnat. Yaxshi, narxini nech bildingiz? Narxi 540 ming so'm. 540 ming so'm. Shu bo'ladi. U arraligi mana bu tiligi. Shunaqa berasizmi? Komplektda? Ha, komplekt o'shaning ichida. Yaxshi. Dumaloqdan bor ekan, bunaqaligidan bor ekan, jilkaligi ham bo'lar ekan. Va qizillarimiz nech pul aka? Puli hammasi bir xil. Narxi? Ha, Baykal xohlagan odam xohlagan magnat. Bo'ldi, tushundim. Narxi shu aytganingizdek bir xil. Komplektida shunaqa narsa bo'ladi, uch xil narsa. Gap yo'q. Xo'p, hurmatli obunachilar, o'tiradigan, gazon o'radigan apparatlarimiz mana xudo xolasa ekonomik ekan, yarim litrga 3.5 soat, 3 soat ishlata olar ekansiz bemalol. Faqat bosh apkatga qo'yilmaydi. Apkatga qo'yilmaydi ekan. Aka, shurpa bu yerda. Aka, 300 ming deb kiysak. Yangi akamizni qo'ldagi. Biz ishlagan narsa yo'q. Ishlagan narsa yo'q. Eng arzon necha pul shurpa bu yerda? 220 ming. 220 ming, qaysi biri? Maketa, deval, Porsche. Porsche, maketa, deval, 220 ming. 220 ming so'm. Komplektida nimasi bor aka? Buni mashina bo'ldi. Mashina bor, batareyasi nechta bo'ladi? 2 talikmi? Zapas batareyka, anaqasi zaryadkasi o'zi vobshe bor, dorzo. Yaxshi. 220 ming so'm deyaptilar. 48 voltli. 48 voltli, hurmatli obunachilar. Devalt, Makita, borchimiz. Hammasi 26. Kisi 20 ming so'mdan ekan. Toy bilasanmi narxini? Ha? Sen bilmaysan narxini. Bilsang aytaver. Necha pul mollar? 380 mingdan qilib berasiz. Yaxshi, polni nabor 380 mingga qilib beraman deyaptilar. Juda yaxshi. Bolgarkalarimiz nech puldan chiqadi aka? 280 ming, 380 ming. 380 ming, 380 ming. Skorostli, bez skorost farqi yo'q. Katta kichik 125 li 180 ming. Razmeriga qarab. Ko'kingiz nech pul? 380 ming. 380 ming, kichkinalar 280 ming so'mdan ekan. Bolgarkalarimiz yaxshi. Hop, drillar nech pul? Toy aytaver. Sen aytgan narxdan 50 ming azora aytaveramiz. Nech pul deysan? 170 ming bular. 170 mingmi? Aha, 150 ming ekan bo'lmasa. Aka? Ha, subota nech pul aka? Subota 300 ming so'm. Ya, chalg'itma, chalg'itma. Hop, yaxshi. Bu yog'i lazer fenimiz bor ekan bu akamizda ham. Nasoslar, suv nasoslar. Samara ham burtib yozilgan ekan lekin mana uniki. Aka, nech pul? Aka, mana sariqlarimiz 160 ming deb 150 ming qilib beramiz. 150 ming. 600 vatlik, eng katta. 600 vatt eng kattaligi. Mana samaramiz 320 deb 300 qilib beramiz. 300 qilib berayaklar samaramizni, mana burtib yozilgan mana shuni original deyiladi. Yozuv burtilgan bo'ladi yoki nakleyka bo'ladi. Bu ham nakleyka emas ekan, o'zi bilan nimadan chiqqan ekan. Zavodda. 300 sotganman. Mana berish 400 mingga. 410 mingga sotildi. Aytvoraverdim aka. Texa perforatorimiz, drill perforator qilib ishlatsa bo'ladi. Necha yillik ekan? 26 chista, aka. 410 mingni oldingiz-ku? 420 ming, 410 mingga tortib turibdi. Ha, ha, ha. Siz uzdingizmi bu kishi emas? Bo'ldi, siz uzdingizmi bu kishi emas? Mana bu narsalar ham ichida bo'ladi, ko'p. Ha, ha, ha. Bo'ldi, bo'ladi. Komplektida mana o'sha ham bo'lar ekan. Nomi nima edi buni? Patron. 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 Yaxshi. Zapas. Alohida olmaysiz o'zida bo'ladi. Garantiyasini yozib berasizmi buni? 420 mingga sotildi. Garantiyasini yozib beramiz. Aka, bu nechisi? 26-lik. 26-lik. Mana o'si necha pul? Bunisi 380 mingda. U ham 26-lik, faqat firmasi boshqa, Deval. 26-lik ekan, 380 ming dedilar. Ha. Deval. Bu ham mana shu yozuvi bortib yozilgan ekan. Komplektida mana hozir ko'rsatganlari bor ekan mana. 100 pul. Ha, shprismi bu? Nima bu? Mana nabor. Naborlari mana. Sverlo. Sverlo, anu nima dalbit qilgani, shunaqa nimalari. Hop. Toy. Qo'yi junnini nima necha pulga olyapsiz? 600. 600 ga? 580 ming deb 530 ming beramiz. 50 ming ketkisi bor. 530 ming. 530 ming. 530 mingga mana skidka bo'lib ketdi, xudo xolasi. Ozgina qimmatli beramiz. Komplektida kluch nimalari bor, masla uchun idish, maslasi ham bo'lish kerak ichida. 530 ming xullas.
Manulachi aka? Oka dazmollarimiz manulachi. San texniklar. Hali plus dazmol stoplarimiz. 160 ming 150 ming beramiz. 150 ming qilib berilar ekan. 100 ming so'm. 100 ming so'mdan bular. Yaxshi, yaxshi. Bular nech bir toy? 850 ming, 800 ming, 700 ming. 1 million. 1 million, 700 ming, 800 ming so'm ekan. Suvarka apparatlarimiz, qayroq toshimiz bor ekan, lazerimiz bor ekan bu yoqda. To'g'rimi? Hozir 3 kun etkisinda. Rozi bo'laymi? Qancha yozib berasiz aka endi garantiyasiga? 1 oy? 1 oy? Masalan, ha. Haliga defekt bo'lsa, ha? Yangi almashib ketaveradi. Chiqaman. Aka, nech pul narx? Qayroq toshmi? 360 ming. 360 ming charx tosh. Yangi lazerimiz. 550 ming. Nechisi? Nechiji? 4G. Yo'rovdan qurilma beradi. Oyoqlar bilan birga. Oyoqlar bilan birga nech pul dedingiz? 550. 550 ming kelishtirib beriladi. Yo'rovdan ko'rinadi deyapsiz, ha? Yaxshi. Suv nasoslari nech pul? 20 ming qoldi bu yerda. 300 ming so'mda. 300 ming so'mdan tanlab olish. Nomeringiz nechi? 90lik 551 0509. Ismingiz nima aka? Har bozor endi chiqasizmi xudo xolasa shanba kuni? Yo'q, bilaman, endi bu yerga ham chiqasizmi? Yaxshi, Muzaffar akamizga mana shu nomerlarga aloqa qilib qorasizlar, yangi instrumentlar kerak bo'lsa. Aka, assalomu alaykum. Salomatlik yaxshimi? Sizni bo'ldi.